bismillahir rohmanir rohiym assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh qadrdon o'quvchilar yangi mavzuyimiz ya'ni fe'llarga kirish qilgandik mana shu fe'l mavzusining uh, ichki qismlariga sekin sekinlik bilan kirib boryapmiz bugun o'tadigan yangi mavzuyimiz fe'l zamonlari fe'l zamonlarini o'rganganmiz o'zbek tilida ham boshqa chet tillarni o'rganishda ham balki ya'ni biz biladiganimiz asosiylari qaysi edi o'tgan zamon hozirgi zamon kelasi zamonlarni taxminan bilar edik endi esa arab tilida shuni aytib o'tish kerakki ikkita faqatgina ikkita zamon shakli bor ekan birinchisi o'tgan zamon ikkinchisi esa to'g'rirog'i ikkinchi uchinchisi bir guruhga qo'shilib ketgan hozirgi kelasi zamonning bir shakli mavjud ya'ni bir shakl ham hozirgi zamonga ham kelasi zamonga mos keladi ana shuning nomi hozirgi kelasi zamon deyiladi va albatta ikki guruhga bo'lingani bu siz uchun o'ylaymizki yengillik agar uchta ya'ni yodlaydigan narsalaringiz qo'shimchalaringiz balkim ko'paygan bo'lar edi bugun ana shu o'tgan zamon shaklidan boshlaymiz o'tgan zamon shakli qanday fe'llarning o'tgan zamon shakli qanday ko'rinishda qanday shaklda bo'ladi shularni ko'rib va misollarni misollarda ko'rib o'tsak inshaalloh demak o'tgan zamon shakli bilamizki tugallanib bo'lgan ish harakatni bildiradi ya'ni bo'lib o'tib ketdi bir soat oldinmi o'n daqiqa oldinmi bir yil oldinmi bo'ldi o'tib ketgan voqea hodisa ya'ni tugallangan ish harakat misol uchun men kecha yozdim men bir yil oldin o'qishni tamomladim va hokazo ana endi esa tuslanish degan tuslanish turlanish kabi iboralarga chalg'imang ya'ni tuslanish bu fe'llarni ana shu o'tgan zamonda tuslanishi misol uchun men yozdim sen yozding u yozdi kabi holatlari ha ko'rib chiqamiz shaxslarda sonlarda qanday bo'ladi bu yerda mana sizga jadval berilgan jadvalimizni hozir demak biroz ikkiga bo'linib qolgan ekan uzr so'raymiz misol uchun mana shu kataba fe'li kataba fe'li yozmoq ya'ni oddiy qilib aytganda o'tgan darsda aytgandik bu asli ma'nosi nima edi u muzakkarda yozdi degan edi mana shu ya'ni infinitiv holatda ishlatishimiz uchun kerakli bo'lgan shakl yozdi ilk mazmun endi ana shuni men yozdim sen yozding kabi holatlarni ko'rib chiqamiz jadvalni shu ko'rinishini tavsiya qilamiz o'zingiz uchun ham o'zlashtirib olishingizni chunki keyingi darslarda de ham shu kabi ha, tartibda ketadi jadvalimiz ya'ni hozir kelasi zamonni o'tganimizda ham yoki esingizda bo'lsa olmoshlarni o'tganda ham shu kabi tartib edi saqlanib qoladi shu tartib demak keling ko'ramiz yozmoq shakli o'tgan zamonda qanday tuslanar ekan demak ko'ramiz e'tibor bering bu yerda mana birlik ikkilik ko'plik ketadi pastga qarab yani birlik mana shu barcha ustun ikkilik ustun ko'plik ustuni bu yerda esa qatorga birinchi shaxs muzakkar muannas ikkinchi shaxs muzakkar muannas va bu yerda uchinchi shaxs muzakkar munos ana shularni ko'ramiz hozir demak yozmoq fe'li ya'ni men yozdim qanday bo'ladi biz bilardik kataba fe'lida biz ushbu holatda kata ba holatidagi ba harfidan fathani o'rniga nima qo'yamiz sukun qo'yamiz va tu qo'shimchasini qo'shamiz i o'zgardi sukun o'zgardi va tu qo'shildi bu nima degani katta butu men yozdim degan yani. endi sen yozding qanday bo'ladi mana bu sen yozding faqat kimga o'g'il bolaga ham qiz bolaga ham ya'ni muzakkarmi muannasmi muzakkarga katabi ta katab ya yani ko'rdingiz tepada ham katab edi tu edi endi esa men yozdimga tu sen yozding muzakkarga ta sen yozding muannas ya'ni qiz bolaga ishlatilsa ayol kishiga ti katab ti a katabi tu men katabi tu katabi ti sen muzakkar qiyin emas o'ylaymiz endi esa buning davomi birlikda u yozdi ya'ni yuqorida aytganimiz infinitiv deya olgan shaklimiz asli infintiv shakl emas u u yozdi degani muzakkar uchinchi shaxs ya'ni u yozdi o'tgan zamon ko'rdingiz kataba ana shu holat asosiy qilib olingan degan edik o'ylaymizki yanada tushunarliroq bo'ldi endi qaysi shakli olingan mana muzakkar uchinchi shaxs olingan endi esa u yozdi muannasda kata ba oxirida mana t sukunli holat shunchaki kata ba t qiyin emas qarang katabi tu katabi ta katabi kataba katabat ya'ni tu ta ti o'zi katabani va oxirida katabaga shunchaki t qo'shilgan katabat va qaysi biri nimani anglatishini yozib olsangiz bo'ldi qo'shimchalar bu yerda o'zgaryapti xolos kataba o'z holida turibdi deyarli tushundik endi esa ikkilik holatga o'tamiz ikkilik holatda bizlar yozdik bo'lsa ikki kishi bo'lsa biz ikkimiz yozdik demoqchi bo'lsangiz yana o'sha katabi ko'rdingizmi qo'shimchadan oldin yana xuddi o'sha holat shunchaki qo'shimcha qaysi na katab na bizlar biz ikkimiz yozdik degani tushundk endi siz ikkingiz yozdingiz ya'ni ikkovingiz yozdingiz qanday bo'ladi katabi yana o'sha holat endi qo'shimchasi tuma katabi tuma siz ikkingiz yozdingiz bo'ladi shuniga katta qo'shimcha qaysi ekan tuma, tuma. bo'ldi asos o'zgarmayapti va shuni e'tiborga oling bu yerda muzakkarga ham muallasga ham ushbu bitta shakl kirib ketyapti olmoshlarda ham qanday edi bir eslab olasiz olmoshlarni ham solishtirsangiz o'zingizga qulay bo'ladi endi esa 3 shaxs ya'ni u ikkisi ya'ni u ikkovi yozdi demoqchi bo'lsangiz bu yerda endi muzakkarga alohida kata ba bo'lib cho'zilyapti ana shu cho'ziqlik faqat qo'shimcha bo'lyapti xolos kata kataba asos o'zi qoyapti kata ba u ikki muzakkarda yozishdi u ikki muannas shklda yozishda esa kata ba ta qarang deyarli bir biriga juda yaqin bu yerda kataba edi birlikda ikkilikda kata kataba edi ikkilikda kataba cho'ziqlik bilan katabat edi yozdi birlikda ikkilikda katabata katabata shundaga faqat cho'ziqlik qo'shilyapti ikkilikda endi esa oxirgi holatimiz ko'plik holatda ko'plik ham qarang yana bir yengillik ikkilikda qanday edi katab katab na edi ikkilikda ham xuddi shu holat edi ko'rib turganingizdek ko'plik bizlar yozdik demoqchi bo'lsangiz ham biz ikkimiz yozdik demoqchi bo'lsangiz ham bir shaklni ishlatasiz katabinia yozdik keyingisi katabi siz yozdingizai erkak kishilarga aytyapsiz katab tum katabi tum qo'shimchasi qo'shilyapti endi esa siz yozdingiz muannas shaklda katabi katab yana asos bir xil ko'ryapsizmi endi esa tunna katabi tunna katabi tunna cho'ziqlik yo'q shunchaki tunna qo'shimchasi siz sizlar yozdingiz mualnas shaklda endi esa uchinchi shaxsda ular yozdilar ya'ni u o'g'il bolalar erkak kishilarga nisbatan muzakkar shakl katabu bu bo'lib mana bu cho'ziq u va mana bu alif ham esingizdan chiqmasin bu alifning vazifasi bu yerda shunchaki bilib oling o'zingiz uchun alif turadi lekin bu yerda nima uchun turibdi o'qimaymiz Oku, hech qanday a i usi yo'q shu holatda turadi ya'ni oddiyroq qilib aytsak keyinchalik bu sizga ushbu sizga uchragan so'z fe'l ekanligi va qaysi holatda turgani uchinchi shaxs ko'plik muzakkar holatida ular nimadir qilishdi degan holatda o'tgan zamonligini hammani yordamchi bo'lib turadi mana sizga shuncha vazifa oddiy qilib aytganda lekin o'qishda sizga bu yerda chalg'itmasin shunchaki kt bu kt bu cho'ziq u bor xolos bu tusnka endi esa ular yozdilar muannasda kataba shunchaki na kata bina bo'ldi na bu yerda esa qo'shimcha u kata bu bu yerda kata bna shunday qilib bizning qo'shimchalarimiz shulardan iborat ekan ya'ni o'tgan zamon uchun qo'shimchalarimiz ushbu hozirda ko'rib o'tganlarimizdan iborat hozir endi nima qilamiz vazifamiz avvalo qo'shimchalarni ajratib yozishda bo'yab yozing mayli qizilgami yashilgami o'zingiz uchun ajratib qo'ying ya'ni asosdan ajratib yozing katab asosiy qism bo'lsa tu ta ti na tuma na tum tunna u na kabi yoki a ta kabi qo'shimchalarni o'zingiz ajratib yozib oling nima uchun chunki keyinchalik sizga misol uchun tabassama fe'li uchradi tabassama xuddi shu fe'l yuqorida o'rganganingiz kabi bir strukturada yasaladi yana ya'ni tabassum qilmoq men tabassum qildim desangiz tabassama tabassam Mana. tabassam tu tabassam ta tabassam tabassama tabassamat ko'rdingizmi xuddi yuqorida o'rganganingiz faqat nima o'zgaryapti bu yerda asos o'zgaryapti tabassamn Tabassamtuma tabass tabassama tabassamata va bu yerda tabassamna tabassamtum tun tabass, tabassamtunna tabassamu tabassamna qiyinmi aslo qiyin emas faqat yangi bo'lgani uchun to'g'ri sizga biroz notanish bo'lgani uchun qiyin tuyulishi mumkin lekin aslida ko'rib turibsiz shunchaki yozib yodlab olsangiz o'tgan zamonda ishlataverar ekanmiz shu qo'shimchalar demak bugunga biroz qisqartiramiz mana shularni hozir chunki bular muhim bularni yodlab olish muhim bularni ishlatish muhim unutmasligingiz kerak tushundingiz har birini har bir holat uchinchi shaxs ikki birinchi shaxs birlik ikkilik ko'plik istalgan fe'lni aytganda siz soniyalar ichida tuslab berishingiz kerak tezlik bilan ya'ni kattaba fe'li bo'lsa kata bitu kata bitta kata biti kataba katabat kata na va hokazo qilib tez tezlik bilan ya'ni mashqlar qilib o'zingizni o'rgangan ma'lumotlaringizni yaxshilab mustahkamlab oling endi bugungi hozirgi o'tgan vazifa ma'lumotlarimiz bo'yicha sizga vazifa o'nta fe'lni olasiz o'nta fe'l esingizdan chiqmasin va ular faqat birinchi bob yoki faqat ikkinchi bob bo'lmasin iloji boricha yuqorida o'rgangan edik nimalarni sizlar bilan boblarni o'rgangandik iloji boricha har bir mana shu yerdagi har bir bobga to'g'ri keladigan fe'lni olib nima qilamiz o'tgan zamonda tuslaymiz tuslash nima ekan demak bugungi o'rganganlarimiz men yozdim sen yozding ular yozdilar va hokazo qilib chiqish ekan o'ylaymizki bugungi ma'lumotlarimizdan ham sizlarga foydali uh, bo'lgan jihatlari uchradi deya umid qilamiz vazifalarni qilib keyingi darsga tayyor tursangiz inshaalloh keyingi darslarda ko'rishguncha vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh